Robbil alamin va salatu vassalamu ala xayri xalqihi Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajmain. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh. Payg'ambarlar qissalaridan mana bugun inshaalloh Nuh alayhissalomning qissasiga yetib kelgan bo'ldik. O'tgan safargi suhbatimizda biz Odam alayhissalomning mana yer yuzidagi hayoti, undan keyin Shis va Idris alayhissalomlarning hayoti bilan tanishib chiqqan bo'ldik. Idris alayhissalomning hayotiga bir murojaat qiladigan bo'lsak, shu narsani ko'rdikki, kullu nafsin za'iqatul maut dedi Alloh taolo, har bitta jon egasi albatta o'lim sharbatidan totguvchi deydi. Ya'ni u xoh payg'ambar bo'lsin, xoh oddiy inson bo'lsin, boy bo'lsin, kambag'al, yosh yoki qari bo'lsin, albatta o'lim sharbatidan totishligini mana Alloh taolo Qur'onda marhamat qilayotgan ekan. Hatto Idris alayhissalom mana shu o'limdan qotishligining sababi shu bo'ldiki, Idris alayhissalomning zamonida yashaydigan hamma odamlar topadigan savobni Alloh taolo Idris alayhissalomga har kuni yozishligini va'da qilganda uzoqroq umr ko'rishlik payda bo'lib qoldi. Lekin Alloh taoloning taqdiri ekan, ana shu o'ziga muvakkal qilingan farishta bilan to'rtinchi osmonga ko'tarilganda jon ana shu to'rtinchi osmonda olindi. Va rafa'nahu makanan aliyya dedi Alloh taolo. Bu yerda o'tirganlar 100 yil burun birortamiz yo'q edik yer yuzida. Va 100 yildan keyin birortamiz qolmaymiz. Lekin men afsus bo'lsinki, insoniyat ana shu o'lim degan Alloh taoloning bir belgilab qo'ygan taqdirini esdan chiqarib qo'yganda kimligini va dunyoga nima kelganligini esdan chiqarib qo'yar ekan. Alloh subhanahu va taolo dunyoga imtihonga kelganligimizni esdan chiqarmaydiganlar qatorida qilgan bo'lsin. Insonlar bir necha qismga bo'linar ekan. Insonlar bor ekan, dunyoda yashashlik mobaynida bizni jannatimiz ham, do'zaximiz ham mana shu dunyoda ekan. Ular kofirlar ekan. Insonlar bor ekan, bu dunyo oxirat diyorining ekinzori deb qarar ekan. Ya'ni mana shu ekinzordan o'zini dorul baqosiga abadiy bo'lgan maskaniga olib ketadigan amallar bilan ovora bo'lar ekan. Yahyo ibn Zakariyoning oldiga iblis kelar ekan. Hadislarda rivoyat qilinadi va Yahyo alayhissalom iblisdan so'raydi. Ey iblis, senlarni huzuringda biz insonlarni necha toifaga bo'lasizlar? Iblis alayhissalom aytadiki, sizlar insonlar toifasi, biz iblis bilan shaytonlarni huzurida uchga bo'linamiz. Bir toifasi shunday insonlarki, insonlarni xuddi sizlarni yosh bolalaringlarni qo'lidagi to'p singari ular bizning qo'limizda. Xohlagan ishimizni qildiramiz ularga. Ulardan ko'nglimiz to'q. Ikkinchi toifasi sizlarga o'xshagan payg'ambarlar, ular ma'sum. Alloh taolo ularni bizdan saqlab qo'ygan, ularda hech qanday bir ulushimiz yo'q. Uchinchi toifasi, bu eng og'iri, bu shunday insonlarki, biz ularni u yog'idan o'tib, bu yog'idan o'tib gunohga chaqiramiz, gunoh qildiramiz, hojatimizni qazo qildik deb xursand bo'lib turgan paytda Alloh taologa qaytadida istig'for aytadi, Alloh taolo gunohini kechirib yuboradi. Na ulardan umidimizni uzib ham qo'ya olmaymiz, na mahkam yopishib ham ololmaymiz. Biz alhamdulillah unaqa kofirlardan qilmadi Alloh taolo sizlarimiz. Payg'ambarlardan ham qilmadi. Endi mana shu uchinchi toifa bo'lishiga harakat qilishimiz kerakki, inson ba'zida bilib, bilmasdan gunoh qilar ekan, lekin Robbisiga qaytishligi bilan Alloh taolo kechiruvchi ekanligini topar ekan. Qur'onda Alloh taoloning mana 99 ta ismi sifati zikr qilingan bo'lsa, Rahmonur Rahim, G'ofurur Rahim, oyatlarda oxirida zikr qilingan. Mana shu Alloh taoloning ism sifatlari Qur'onda eng ko'p zikr qilgani qaysi desak, G'ofurur Rahim degan sifatini topamiz ekan. 56 marta mana shu G'ofurur Rahim sifati zikr qilingan. Hech qaysi ism sifati bunchalik ko'p zikr qilingan emas. Jannatga hech kim amal qilib kirishga kifoya qilmaydi, magar Alloh taolo o'zining rahmati bilan o'rab olgandagina kiramiz. Shuning uchun Parvardigorimiz G'ofurur Rahim ekanligini esdan chiqarmaylik va tavbada doimiy bo'laylik. Bugungi suhbatimizda biz Nuh alayhissalomning suhbatini gaplashamiz deb aytdik. Mana Idris alayhissalom Qobilning zurriyotini qirib tashladi. Yer yuzida faqat yaxshilar qoldi. Mana ba'zida shunday o'ylar kelib qoladi-da, agar yer yuzida yomon odamlar bo'lmasa nima bo'lardi ekan? Ertalab uyg'onsak hamma bir Allohdan qo'rqadigan taqvodor bo'lib qolsa qanaqa hayot bo'lardi ekan degan bir xayollar keladi. Agar shuni bo'lib qo'yganda ham iblisga Alloh subhanahu va taolo qiyomatgacha yashashlikka muhlat berdi. Ana shu yaxshi odamlarning ichidan yana yomonlarni chiqarib olgan ekan. Odam alayhissalomdan keyin Nuh alayhissalomgacha 1000 yil o'tgan. Mana shu 1000 yil ichida odamlar shirk keltirmagan Allohga. Hamma tavhidda bo'lgan. Kana-nasu ummatan wahida dedi Alloh taolo. Ha, odam o'ldirishlik bo'lgan, boshqa mayda gunohlar bo'lgan, lekin Alloh taolo kechirmaydigan shirk gunohi bo'lgan emas. Shuning uchun Alloh taolo aytayapti, Nuh alayhissalomgacha insonlarning hammasi bitta ummat, tavhid ummati bo'lgan. Nuh alayhissalomning qissasida insoniyat hayotiga shirk qanday kirib kelganligi haqida ma'lumotlar keladi. Mana Alloh taolo Qur'onda marhamat qiladi, astagfirullah, va qalu la tazarunna alihatakum va la tazarunna waddan va la suwa'an va la yabusa va yauqa va nasra. Ya'ni o'zingizlarda olihlar bo'lgan Vud, Suva, Yag'us, Yauq va Nasrni hargiz qo'ymanglar dedi Nuh alayhissalom davridagi podsho. Bu kishilar kimlar bo'lgan? Mana shu oyatda ismi aytilgan Vad, Suva, Yag'us, Yauq va Nasr. Bu kishilar Nuh alayhissalomdan avval yashagan solih kishilar ismlari bo'lgan. Shirk qanday kirib kelgan insoniyat hayotiga? Shunga e'tibor beraylik. Bu ana shu ismi zikr qilingan 5 ta inson o'zini zamonasini zo'r allomalari, solih kishilari bo'lgan odamlarni Alloh taologa targ'ib qilib da'vat qilgan. Va har bittasini o'zini da'vat qiladigan joyi bo'lgan. Ya'ni Vad degan odam mana ko'chaning narigi boshida masala qilsa, da'vat qilsa, yana bittasi o'ndan borog'ida. Ular mana shu 5 kishi o'zini umrini yashab tugab o'tib ketganlaridan keyin Iblis ana shu ular o'tib ketgandan keyin ana shu 5 kishini zamondoshlari bo'lgan kishilarga inson suratida keldida aytdiki, kelinglar. Bu odamlarni esdan chiqarmaylik. Bizni Allohga da'vat qilganlar. Ularni nomi esimizdan chiqib ketmasligi uchun ana shular o'tirib bizga pand nasihat qilgan joylarda o'shalarning nomi bilan atab qo'yaylik. Ya'ni palonchini toshi, palonchini daraxti, palonchini do'mi deb turib mana shu 5 ta odamning nomi bilan 5 ta joyda nomlab qo'yishdi. Bu jin mana shu avlod, mana shu 5 ta kishini tanigan avlod. Tirik paytida bu joylarga ibodat qilinmadi. Chunki ular ana shu 5 ta kishi haqida ilmi bor edi, kimligini bilishar edi, ibodat qilishmadi. Lekin ulardan keyingi kelgan avlod ilmdan, ma'lumotdan xabardor bo'lmay qolgandan keyin, ilmdan mahrum bo'lib qolgandan keyin Iblis keldida, ana shu 5 ta kishining joylarida ular sayillar qilishar edi. Eid bayramlarni o'tkazishar edi. O'shada o'tirgan paytlarida ana shu kishilar qilgan pand-nasihatlarni eslashib, ana shu joyda sayilgohlar paydo bo'ldi. Ya'ni birinchi avlod nima qilmadi? Ibodat qilmadi u joylarda. Endi keyingi avlod kelganda Iblis aytdiki, bilasizlarmi, ota-bobolaringlar bu yerga nimaga to'planar edi? Ular mana shu joylarga sig'inardi. Deb turib, mana shu 5 ta kishining ismi ular uchun olihalarning nomiga aylanib qoldi. Bu yerda e'tibor beradigan narsa shuki, Iblis odamlarni buzishlikda tanlagan uslubini ko'ring. Sekin-sekinlik bilan buzyapti odamlarni. O'zi odatda bir narsani qurishdan ko'ra buzish osonroq bo'ladi. Lekin Iblis bu yerda buzishlikni sekin-sekinlik bilan qilyapti. Birinchi avlod bilan yaxshi muomala qilib turib, nomini aytib qo'yib shu yerga dedi, rozi bo'lishdi. Keyingi avlodga kelganda sabr qilib turdi akalar. Keyingi avlod ilmdan bexabar bo'lgandan keyin ularni sig'intirib tashladi. Shuning uchun biz atrofimizdagi odamlarni Allohning diniga chaqirayotgan paytimizda, odamlarga dinni targ'ib qilayotgan paytimizda mana shu narsadan xulosa olaylik. Iblis sekin-sekinlik yo'li bilan buzibdi. Buzishlik hozir aytyapmiz, osonroq bo'ladi qurishlikdan. Endi qurishlikka harakat qilayotgan odamlar shoshilmasliklari kerak bo'ladi. Hammamizga ana shu mashinani kun ishlari bo'ladi. Shunday emasmi? 8da uzunligi qancha bo'ladi degan ekan. 19ga qancha bo'ladi? 36ga nimaga shunaqa uzun bo'ladi? Nimaga bir ikkinchisidan qisqa bo'lyapti? Nimaga farqi bor bularni? Chunki mana shu kunishlar tortadigan gayka rezbalarni quvvatiga qarab turib belgilangan. Iymonga endi kelib, namozga endi qilayotgan odamni 36 kun ichidan tortib bo'lmaydi, chunki uni shpilkasi ingichka. Shunday emasmi? Sizniki 19 kun cho'p qolgan bo'lsa, u endi 8 u. Baligi nima deydi? Eng sodda uslubi tushuntirishlikda. Undan osonroq yo'lni bilmayman endi. Lekin men afsus bo'lsinki, endi namozga kirib rezbasi 6 bo'lgan odamni gazni kuchidan tortib yuborayotgan odamlar yo'q emas ishimizda. Buzib yuboramiz akalar. Iblis buzishlikda sekin-sekinlikni qo'llabdimi? Tuzatishlikda sizlardan sekinlikni qo'llashimiz kerak. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadislarda keladi. Inna hada dina matin fa'ul fihi birrizq dedi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Bu din mustahkam, og'ir din. Sekinlik bilan kiringlar bunga deydi. Hadis akalar agar eshitmagan bo'lsak. Innal munbatta ma ardan qata'a va la dhahran abqa deydi hadis davomida. Otni tinimsiz choptirayotgan odam na manziliga yetib boradi, na ot tirik qoladi deydi. Maqsad ana shu otni meni manzilga yetib olishi bo'ladigan bo'lsa, ot charchagan mahalda dam berish kerak. Uni sovutish kerak. Unga bir parvarishini qilish kerak. Keyin safar davom etadi. Alloh taologa og'ir bo'lgan, Alloh taologa mustahkam bo'lgan bu dinida otni choptiradigan bo'lsak, uzoqqa bora olmay qolamiz. Bu dinning tabiati, bu dinning ruhi shunday ekan. Sekin-sekinlik. Demak, insoniyat Nuh alayhisalom davrigacha shirk keltirmagan. Mayda gunohlar bo'lgan, boshqa gunohlar, lekin shirk keltirmagan. Iblis insoniyatning ichiga mana shunday uslub bilan shirk olib kirib keldi. Yuqoridagi oyatda sharhi mana shu bo'ladi. Nuh alayhisalom davriga kelganda yer yuzida birorta muvahhid, Allohni bitta deydigan kishi qolmadi. Faqat Nuh alayhisalom tavhidda bo'lgan. Nuh alayhisalom ulul azm minar rusul, ana shu payg'ambarlar ichidagi eng ulug'lardan bittasi. 5 ta deyiladi ular. Nuh, Ibrohim, Musa, Iso va Muhammad alayhisalom. Nuh alayhisalom insoniyatning ikkinchi otasi, ikkinchi odam deyiladi. Nuh ibn Lamid, ibn Mutashalih, ibn Idris. Ya'ni Idris alayhisalom Nuh alayhisalomning bobosini otasi bo'lyapti. Bu kishilar yuzlab yillar yashardilar. Nuh alayhisalom 1000 yildan ortiqroq umr ko'rgan deb rivoyat qilingan. Imom Buxoriyda kelgan hadis Abdulloh ibn Abbosdan rivoyat qilinadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam marhamat qildilar. Odam bilan Nuh orasida 10 asr o'tdi. Ya'ni Odam alayhisalom bilan vafoti bilan Nuh alayhisalomning payg'ambar bo'lib yuborguncha 1000 yil o'tdi va hammasi tavhidda bo'lgan. Mana shu 1000 yil ichida insoniyat hammasi islomda tavhidda edi. Nuh alayhisalom Allohning diniga odamlarni da'vat qilishlikda eng katta bir kuchni sarf qildi. Alloh taolo mana Nuh surasida marhamat qiladi. Astagfiru billah, inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim. Albatta biz Nuhni o'zini qavmiga, ularga alamlantiruvchi azob kelib o'tishidan avval ogohlantirishsin deb yubordik. Yana bir Nuh alayhisalom qissasida bir e'tibor beradigan joyimiz, boshqa tarixlar, qissalarni inshaalloh o'qiymiz, Alloh qodir qilsa. Ko'proq ulamolarning sharhi, hadislar bilan kelgan qissalar. Lekin Nuh alayhisalom haqida faqat Qur'onda oyatlarda kelgan. Ya'ni hadis aytishlikka hojat qolmayapti. Alloh taolo Nuh alayhisalomning qissasini, bu qissani bir ulug'ligidan Qur'onda juda ko'p o'rinda oyatlarda nozil qilgan bo'ldi. U kishi qavmini da'vat qildi. Ey qavmim, men sizlarga ochiq ogohlantiruvchiman. Alloh taologa ibodat qilinglar, undan taqvo qilinglar va itoat qilinglar. Sizlarning gunohlaringizni kechiradi va sizlarni ma'lum bir ajalga yaqin kechiktirib turadi. Albatta Alloh taolo ajali kelgan paytda hech kim uni qaytarishga qodir bo'lmaydi agar bilsanglar. 950 yil da'vat qildi Nuh alayhisalom o'zini qavmini. Kim 50 yil umr ko'rmay o'tib ketyapti? 950 yil. Ertayu kech bittadan ham da'vat qildi, yoppasiga ham da'vat qildi, pishirib ham da'vat qildi, oshkora ham baqirib ham da'vat qildi, lekin bularni Alloh taolo qalbini hidoyat qilmasa, 950 yil payg'ambar qo'shnisi bo'lib turib, la ilaha illalloh deyaolmay o'lib ketgan insonlar bo'ldi. Mana Robbisiga qilgan shikoyatida Nuh alayhisalom aytadi: "Qala robbi inni da'awtu qawmi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara." Parvardigoro, men qavmimni layla nahar, kunduzi ham kechasi ham da'vat qildim. Meni ularga bo'lgan da'vatim mendan faqat qochishligiga sabab bo'ldi. Qachonki men ularni da'vat qilgan paytimda barmoqlarini quloqlariga tiqib olishdi va ko'ylaklari bilan etaklaridan yuzlarini to'sishdi va kibr qilishdi. So'ngra men ularni oshkora da'vat qildim. So'ngra men ularga maxfiy da'vat qildim, sirriy da'vat qildim. Aytdimki, Robbinglarga istig'for etinglar, albatta Alloh taolo tavbalarni qabul qiluvchi bo'lgan zot. Siz bilan bizga Alloh taolo la ilaha illalloh degan ne'matni shunday hadiya qilib berib qo'ydi. Kimimiz qo'shnimiz payg'ambar? Kimimiz payg'ambar zamonida yashayapmiz? Alloh taolo siz bilan bizga bergan eng katta ne'mati bu la ilaha illalloh degan ne'mat. Buni qadriga yeta olmayapmiz. Faraz qiling, 950 yil da'vat qilganda eng ko'pi 80 ta odam iymon keltirgan ekan. Eng oz rivoyatda 10 ta odam iymon keltirgan ekan. 100 yilga bittadan to'g'ri kelyapti. Bu nima degani? Alloh xohlagan bandasiga iymon degan ne'matni berar ekan. Mana shu o'tirganiga Alloh taolo shu ne'matni beribdimi? Mana shu biz yurtimizda yashayotgan kalima go'ylarga iymon ne'matini beribdimi? Alloh taolo katta marhamati bo'ladi. Nuh alayhissalom qavmini da'vat qildi va bu da'vati faqat Allohga itoat qilsanglar, oxiratda mukofotni olasizlar emas. Islom dinida aytilgan hukmlarga amal qilinadigan bo'lsa, uni samarasi shu dunyo hayotida ham beriladi. Mana quyidagi oyat bunga yaqqol hujjat bo'ladi. Faqultu astaghfiru robbakum innahu kana g'affara. Men qavmimga aytdim, sizlar Robbinglardan gunohlarni kechirishini so'ranglar, Alloh gunohni kechiruvchi bo'lgan zot. Istig'for aytganda Alloh taolo 5 ta narsani va'da qiladi. Diqqat qilaylik. Ya'ni biz aytgan subhanalloh, alhamdulillah, Allohu akbar deyotganimizga oxiratda olamiz ajrni. Lekin dunyoviy hayotimizga ham qandaydir bir foydasi bormi degan savol bo'lsa, quloq solib turaylik. Yursilis samaa alaykum midrara va yumdidkum bi amwalin va banin va yaj'al lakum jannatin va yaj'al lakum anhara. Sizlar istig'for aytsanglar, deyapti Nuh alayhissalom. E'tibor beraylik. Mana shu tijoratimizga, bog'rog'imizga, bola-chaqamizga, mol dunyomizga qanaqa ta'siri bor buni? Agar biz Qur'onda har bitta oyatini haqida qabul qilganmiz, iymon keltirganmiz bunga. Agar shu da'voimiz rost bo'lsa, qalbimizda shak bo'lmasin, quloq solib turaylik. Istig'for aytgan bandasiga Alloh taolo istig'for aytsalar, ustinglarga yomg'irli bulutni jo'nataman deydi. Va sizlarni mol dunyo bilan, bola-chaqa bilan quvvatlantiraman va sizlarni anhorlaringlarni to'ldirib suv bilan oqizaman, bog'roqlar beraman dedi. E'tibor bering, yomg'ir yog'sa yurtingizda, bola-chaqa pul bo'lsa, bog'roq zo'r bo'lsa, daryoda to'lib suv oqsa, nima kerak yana? Nima kerak bitta insonga? Insonni so'ragan narsa shu, bolam chaqimda yuribmizmi? Bu berilgan 5 ta ne'matning ikkitasi orada o'tib ketyapti. Biz shu narsani quvalab yurib, ibodat qilib, kechani kunga ulab, ibodat qilib, mehnat qilib, tijoratni. Lekin istig'forni qo'yib qo'yapmiz bir chekkaga. Biz 10 soat ishlamasdan 8 soat ishlab turib, bir yarim soat astag'firullah deb qo'yaylik-da, Alloh taolo berib qo'yadi bu yog'iga. Agar bas bu naql bilan gaplashib gap ketadigan bo'lsa. Hadislarda keladi, kim istig'forni o'ziga lozim tutsa, deydi Alloh taolo. Alloh deydi, torlikdan kenglikka chiqaradi va mushkulni oson qiladi va kutmagan joyda rizqini berib qo'yadi deydi. Bizning e'tiqodimiz qani buning ustida? Istig'forda tinimsiz yurish, istig'for nima? Astag'firulloh va atubu ilayh. Astag'firulloh qiyin emas. Qiyin emas. Biz 100 marta astag'firulloh deb qo'ygandan keyin 2 soat stansiyada turamiz mashinamizda. To'g'rimi? Chunki o'shaga chiqqanimizda bizga non bor. Bu kalimani aytib o'tirsa bizga non yo'q. Biz kalimani aytib qo'yib turib, qo'limizni sal qimirlatib qo'yib Alloh taolo beraveradi. Lekin men afsus bo'lsinki, biz mana shu moddiy tarbiya ostida bir taslanib qolganligimiz uchun teva bilan aloqamiz uzilib qolgan. Sizlar istig'for aytinglar, Alloh sizlar ustingizga yomg'ir beradi. Sizlarni mol dunyo bilan, bola-chaqa bilan quvvatlantiradi. Sizlarga bog'roqlarni beradi va sizlarga anhorlarni beradi. Demak, ikkinchi kuni bor odam nima qilish kerak ekan? Istig'for aytish kerak ekan. Bolam chaqam deyotgan odam nima qilish kerak ekan? Istig'for aytish kerak ekan. Shu narsani o'ng quloq, so'ng quloq eshitib olaylik, yozib olaylik. O'zimizga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana avvalgi oxirgi gunohlarni kechirgan kishi kuniga 100 martadan 70 martadan istig'for aytgan bir o'tirganda. U gunohlarni kechirgan kishi. Ha, bizga Alloh taolo gunohini kechirishligidan tashqari 5 ta narsa beraman demayaptimi? Keling istig'for aytaylik. Bir arra kamroq qilib. O'sha vaqtlarda Nuh alayhissalomning davrida bir kofir podsho yashagan. U kofir podsho Nuh alayhissalom bilan hech kimni gaplashmaslikka targ'ib qilgan. Alloh taologa shikoyat qiladi Nuh alayhissalom. Qala Nuhu robbi innahum asawni wattaba'u man lam yazidhu maluhu va waladuhu illa khasara va makaru makran kubra. Parvardigoro, ular menga osiy bo'ldi qavmim va ularning mol dunyosini, bola-chaqasini ziyoda qilmaydiganga itoat qilishdi va menga qarshi makr hiyla qilishdi. Makaru va makaralloh vallohu xoyrul makirin. Ular ham makr qildi deydi Alloh taolo. Biz ham makr qildik deydi. Makrdan yaxshisini Alloh qiladi deydi. Innahum yakiduna kayda va akidu kayda famahilil kafirina amhilhum ruwayda. Ana shu kofir podshoh o'zini qavmiga hukm chiqardi. La tazarunna alihatakum va la tazarunna waddan va la su'a. Ana shu 5 ta olihlarni qo'ymanglar. Nuhga quloq solmanglar, sizlar ana shu butlarga ibodat qilaveringlar. Podshoh tomonidan shirkka buyurildi. Nuh alayhissalomga iymon keltirgan ana shu 10 ta yoki 80 ta kishini mu'zomi aksariyati kambag'al, bechora, notavon kishilar edi. Ya'ni odatda payg'ambarlarga kimlar iymon keltirgan? Qonni qursog'i to'q odamlarga u Xudo kerak bo'lmaganda nazarida, chunki hamma yo'q nima qilyapti? Puli bilan hal qilyapti, tanishi bilishi bilan amali bilan hal qilayotgan bo'ladi. Odatda Allohga muhtojligi bor odamlar iymon keltirgan ekan. Nuh alayhissalomga aksariyat iymon keltirganlar kambag'al bechoralar bo'ladi. Shunda ajoyib bir shart qo'yadi bu podsho. Aytadiki, "Mana biz senga da'vat qilishga ruxsat ham beramiz. Sen bilan gaplashib o'tirarmiz, ehtimol senga iymon ham keltirarmiz. Faqat bitta shartimiz bor. Ana shu atrofingdagi kambag'al, qalang'i, qasang'i kishilarni nari qilasan. Ular xor, biz azizmiz. Ular past, biz balandmiz" deb ularni Nuh alayhissalomning oldidan haydashlikka taklif qildi. Endi dunyoda hamma o'zini boshqadan ustun deb biladi. Shunday emasmi? Hammamiz ichimizda shayton bormi? Men sendan bo'yim uzun deymiz kamida. Men sendan pulim ko'p deymiz. Men sendan kuchliman, men sendan chiroyliman deymiz. Albatta qaysi narsamiz bilan boshqalardan o'zimizni nima qilamiz? Ustun deb bilamiz. Lekin insonda azizligi bu dunyo matosi bilan, qandaydir shakl bilan belgilanmaydi. Alloh taolo nima dedi Qur'onda? Inna akramakum indallohi atqokum. Allohning huzurida sizlarning hurmati balandrog'inglar bu Allohdan ko'proq qo'rqqan taqvodorlaringlar dedi. Bu dunyoda hammani o'ziga bergan bahosi baland. Hech kim o'ziga past baho bermaydi. Albatta u yaxshi boshqalardan. Endi u narxni Alloh taolo belgilasin ekan. Insonning narxi nima bilan belgilanyapti? Bizda ham shu o'lchov ishlaydimi? Biz o'zimizdan kiyinib puli kamroq odamni ko'rsak, men sevaroq ko'rishamiz. Bizdan ungaroq kiyinib kelgan odamni ko'rsak, uni hurmatini joyiga qo'ymaymiz. Qo'yinki, ana shu tashqi ko'rinishga qarab turib biz baho beramiz insonlarga. Bu ana shu yuzaki baho berishlik. Alloh saqlasin. Ala kimi narxi necha pulligini Alloh subhanahu va taolo oldiga borganda taroziga qo'yganda o'lchanar ekan. Ungacha hamma o'ziga baho beraveradi. Eslanglar, Alloh bitta yaratgan maxluq o'ziga baho beruvdi. Nima bo'ldi oxiri? Kim edi u? Shaytonmidi? Ana xayrun minhu. Men undan yaxshiman deb nima bo'ldi? Seni undan yaxshiligini Alloh aytsin. O'sha uchun bizni azizligimizni, bizni azizmasligimizni Alloh taoloning o'lchoviga solib turib bilamiz ekan o'zimiz. Ta'udillah faqala al-mala'u alladhina kafaru min qawmihi ma naraka illa basharan mithluna wa ma naraka ittabaka illa alladhina hum aradinuna badiya ar-ra'i wa ma nara lakum alayna min fadl bal nadhunnukum kadhibin. Ana shu o'zini qavmini malolari. Malo degani bu bizni tilga o'rganda o'zini qavmini katakonlari degani. O'zini ana shu nuqta qavmidan bo'lgan malolar, kofir bo'lgan malolar. Aytishdiki, sizlarda bizni ustimizda hech qanaqa bir oshcha joylar yo'qligini ko'ryapmiz. Ey Nuh, sen bizga o'xshagan bitta odamsan va senga ergashganlar ham ichimizdagi eng past, razil bo'lgan, hech qanday bir ovozga ega bo'lmagan kishilar ekan. Seni balki yolg'onchi deb gumon qilamiz biz deyishdi. Nuh alayhissalomga javob berdi. Ey qavm, agar Alloh taolo menga o'zini hujjati bilan, risolati bilan menga payg'ambarlik degan ne'matini bergan bo'lsa va sizlarga bu narsa ko'rsatilmagan bo'lsa va men sizlarni xohlamayotgan iymonga majbur qila olamanmi? Bu degani hidoyat Allohning qo'lida ekan. U payg'ambar mingta mo'jiza ko'rsatganda ham Alloh bermasa hech kim iymon keltira olmas ekan. Bo'lmasa 950 yil qo'shnisi payg'ambar bo'ladi, bitta kalimani ayta olmaydimi? Kalima aytish xususida Abu Lahabga mana oyat nozil bo'ldi. Astagfirullah, tabbat yada Abi Lahabin va tabb. Ha? Abu Lahabni qo'li sinsin, qurisin va sura oxirigacha. Mana Muhammadni yolg'onchi qilishlikka bizga imkon bo'ldi dedi kofir Makka mushriklari. Abu Lahabga kelib aytishdiki, sen hech qachon iymon keltirmaysan ekan. Ke, Muhammadni yolg'onchi qilamiz. Ana shu aytgan kalimasini qaytarib qo'y, Muhammad yolg'onchi bo'ladi dedi. Har kam urinmasam, ana shu la ilaha illalloh degan kalima kelmadi tiliga. Uni kim beradi? Bizga osonlik bilan tilimizdan chiqarib olayotgan kim? Biz nima ish qo'ydik bu kalimani aytish uchun? Alloh taolo bizga hadiya qildi. Biz Muhammad alayhissalomni ummat qilib yaratdi, qadrga yetishimiz kerak bu narsani. Ey qavm, men sizlardan bu qilayotgan ishim uchun ajr so'ramayman. Meni ishim ajri Robbil alamin zimmasida va menga iymon keltirgan kishilarni o'zimdan nari qilib haydamayman ham. Albatta ular Parvardigori yo'lini qo'shidir. Lekin men sizlarni johil qavm ekanligingizni ko'ryapman. Ey qavm, agar men ularni o'zimdan nari qilsam, Allohdan bir musibat kelsa, kim mendan u narsadan saqlab qoladi? Axir eslatma olmaysizlarmi? Va men aytmayman Nuh alayhissalom, meni qo'limda osmon yerda xazinalar, Allohning xazinalari bor va g'aybni bilaman deb aytmayman. Men farishta ham emasman. Va sizlar pastga urib to'g'otmayotgan insonlarni, men o'zimdan nari qilayotgan kishilarni Alloh taolo o'zini yaxshiligidan mahrum qiladi deb ayta olmayman. Shu xivordan keyin qavm aytdiki, qalu ya Nuh qad jadaltana fa aksarta jidalana. Ey Nuh, ko'paytirib yubording talashib tortishlik. Fa'tina bima ta'iduna in kunta minas sodiqin. Agar rost payg'ambar bo'lsang, rost bizga bir azob kelishidan bizni qo'rqitayotgan bo'lsang, keltir shu baloyini. Allohning payg'ambariga ochiq nima bo'ldi bu? Chaqiriq bo'ldi bu. Qala innama ya'tikum bihillah insha va ma antum bimu'jizin. Alloh xohlasa yuboradi bu baloni va sizlar bu narsani to'xtatib qola olmaysizlar. Mana shu hivordan keyin iymon keltirayotganlarning soni to'xtab qoldi. Ana shu 10 ta deyilyapti yoki 80 ta deyilyapti, birorta odam iymon keltirmay qo'ydi. Bir o'tgan avlod keyingi kelayotgan avlodi burungisidan fujurda, fisqda qattiqroq bo'laverdi. Burungisidan rasvoroq kelaverdi. Shunda Alloh subhanahu va taolo tomonidan Nuh alayhissalomga to'xtang degan buyruq keldi. Zaifligidan, kuchi yetmay qolganidan, chidamay qolganligidan da'vatni to'xtatib qo'ygani yo'q Nuh alayhissalom, balki Alloh taolo tomonidan vahiy bilan to'xtatildi. Astagfirullah va uhiya ila Nuhin annahu lan yu'mina min qawmika illa man qad amana fala tabta'is bima kanu yaf'alun. Hud surasi. Va Nuhga vahiy qilindi. Albatta sizni qavmingizdan bugungacha iymon keltirganlardan boshqa hech kim iymon keltirmaydi va ular qilayotgan ishdan noumid bo'lmang. Allohga hamd sano bo'lsin. Ana shu oyat tushgan vaqtda kofir bo'lib yashaganlardan qilib qo'ymadi bizni Alloh. Chunki o'sha davrgacha iymon keltirib qolgan iymon keltirdi, qolganini Alloh taolo pishdi deyapti. Hech kim iymon keltirmaydi. Da'vatni to'xtatavering dedi Alloh taolo. 950 yil da'vat qilib 10 ta odam iymon keltiryapti. Ko'zimizni katta ochaylik. Bizga Alloh katta narsani bergan. Nuh alayhissalom da'vatni to'xtatdi. Qavmi duoibat qildi. Kazzabat qablahum qawmu Nuhin fakazzabu abdana va qala majnun va wazdujir fada'a robbahu anni maghlubun fantasir. Ulardan ilgari Nuh qavmi bizni bandamizni yolg'onchiga chiqardi va aytdiki, majnun deyishdi. Shunda Nuh alayhissalom duoibat qildi. Parvardigoro, albatta men mag'lub bo'ldim, o'zing yordam ber. Har bitta payg'ambarga ijobat bo'lishi aniq bo'lgan bittadan duo berilgan ekan. Nuh alayhissalom ana shu duosini mana shu joyda qildi. Men mag'lub bo'ldim, o'zing yordam ber. Endi yer yuzida musulmon bo'lmagan biror odamning tirik qolishi mumkin emas. Chunki Alloh taoloning va'dasi bo'lyapti bu yerda. Nuh alayhissalom mana shu Nuh surasida Alloh taologa iltijo qiladi. Nuh aytdi: Parvardigora, albatta ular menga osiy bo'lishdi va ularni moli dunyo bola chaqasini ziyoda qilmaydiganga itoat qilishdi va makr qilishdi. Va ana shu olihalaringizda Uvad, Suva, Yag'us, Ya'uq va Nasrlarni qo'ymanglar deyishdi. Va juda ko'p kishilarni adashtirishdi. Ana shu qilgan xatolar tufayli cho'ktirildilar va jahannamga ravona bo'ldilar. Qala Nuh robbi la tadar alal ardi minal kafirin dayyara. Alloh taologa nido qildi, Parvardigor yer yuzida kofirlardan birortasini qo'ymagin. Xo'p, endi hech kim iymon keltirmaydi. Nuh alayhissalom nimaga duo qilyapti? Ana shu iymon keltirgan ozgina toifani ham ular adashtirishmasligi uchun Alloh taolodan ularni halol qilishligini so'radi. Alloh taolo mana shu duosidan keyin Nuh alayhissalomga kema qurishlikni buyurdi. Va wahayna ilayhi an isna'il fulka bi a'yunina va wahyina. Biz Nuhga vahiy qildik. Fulk yasang, fulk mana shu katta kema bizni vahiyimiz bilan, bizni ko'rsatmamiz bilan. Akalar, Nuh alayhissalom duradgor bo'lgan emas ekan. Bu qanday kemani quryapti? Alloh taolo aytayapti, men o'zim o'rgatib beraman sizga qanaqa qilib kema qurishni deyapti. Jabroil alayhissalom kelib, bu yerni bunday araling, bu yerni bunday mixlang, bu yerni bunday randilang deb Jabroil alayhissalom kelib o'rgatib turdi. Kemani uzunligi 1 kilometrdan uzunroq deyiladi akalar rivoyatlarda. Hozirgi kunda 1 kilometrlik kema faqat temirdan bo'lishi mumkin. Hatto hozirgi kundagi shunaqa bir texnologiya rivojlangan davrda ham yog'ochdan 1 kilometrlik kemani bilmadim endi yasash mumkinmikin. Lekin o'sha davrda duradgorlikdan xabari bo'lmagan Nuh alayhissalom 1 kilometrlik kemani yasadi yog'ochdan. Sabab Alloh taolo o'zi o'rgatib turibdi. Demak, Alloh taolo o'rgatsa, bilmagan odam ham biluvchi bo'lar ekan. Rivoyatlarga ko'ra, Nuh alayhissalom kemani 100 yilda qurib tugatdi. Tog'da oldida yashaganligi uchun daraxt ko'p bo'lmagan. Daraxtni ekkan ekan, bu yog'ini sug'uncha daraxt pishib yetilgan, kesib olib kelib qo'shib ishlatavergan. 100 yilda qurdi kemani. Qani, kema qurish 100 yil vaqt ketyapti. Biz o'zi 50-60 yil umrimizda dunyoga obod bo'laman deb tipirchilayapmiz. Bu devorimizni rangini zamonga qarab, modaga qarab yiliga 2 martadan bo'yayapmiz. Kemani tog'ni ustiga qurdi Nuh alayhissalom. Alhamdulillah, wasna'il fulka bi a'yunina va wahyina va la tukhatibna fil ladina zalamu innahum mughraqun. Bizni vahyimiz bilan, bizni ko'rsatmamiz bilan kemani quring va zolim bo'lgan kimsalar haqida menga xitob qilmang, albatta ular cho'ktiriladilar dedi Alloh taolo. Hukm chiqdi. Ya'ni Alloh taolo aytayapti, ey Nuh, ular haqiga duo ham qilmang, ularga istig'for ham aytmang, tamom, ular endi halok bo'ldi. Nuh alayhissalom mana aytdik, da'vatni qo'ydida, endi nimani boshladi? Ya'ni umrining bir qismida Alloh taolo bitta buyrug'i bo'ldi. Qavmingizni da'vat qiling dedi. Shu da'vatda 950 yil turdi. Endi to'xtating, kema yasang dedi, da'vat shunday to'xtatib nimaga o'tdi? Hadislarda keladi, Nuh qavmi kelib Nuh alayhissalomni masxara qildi. Ya Nuh, surta najjaran ba'dan kunta nabiyya. Ey Nuh, payg'ambar bo'lganingdan keyin endi duradgor qoldingmi? Ya'ni seni jinniligingga ishonmasdik, endi jinniligingga ishondik. Chunki kemani tog' ustiga qurasanmi? Astagfirullah, va yasna'ul fulka va kullama marra alayhi mala'un min qawmihi sakhiru minhu. Kemani yasar ekan Nuh alayhissalom, har safar ana shu qavmini malolar o'tgan paytda uni masxara qilishdi. Nuh alayhissalom aytdi: "Qala in tasxaru minna fa inna nasxaru minkum." Bugun sizlar kulyapsizlarmi? Biz ham sizlar ustingizdan kulamiz ertaga. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning mana sahih hadislarda keladi, Ibn Abbosdan rivoyat qilingan kemani sifat haqida. Subhanalloh, shu kema bor ekan hozirgi kunda. Quloqimiz kattaroq oching, shu kema bor hozir. Chunki Fir'avnning jasadi turibdi muzeyda. Va laqad taraknaha ayatan fahal min muddakir deyapti Alloh. Men ana shu kemani mo'jiza qilib, oyat qilib qoldirib qo'ydim. Fikr yuritadigan bormi deyapti Alloh taolo. E'tibor beringlar, Fir'avn cho'kkan mahalida u bilan birga qancha armiyasi cho'kdi, qancha temir ot yog'och aravasi cho'kdi. Nimaga hammasi chirib yo'q bo'lib ketdi shuncha ming yil ichida? Nimaga Nuh mana Fir'avnning jasadi qoldi? Al-yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya dedi Alloh taolo. Bugun dedi, iymon keltirdi Fir'avn. Eslaylik shu davrda. Cho'kayotgan paytda Musoda Banu Isroil Robbisiga iymon keltirdi, musulmonman dedi ham kalimani ham aytib oldi. Lekin Alloh qabul qildimi? Ba'zi o'tadi-yu. Ba'zi bir dindan bir shuncha bo'lgan odamlar, demak umrini oxirida la ilaha illalloh deb olsa, jannatga kirar ekan. Demak shu kalimani aytish ekan gilamisi. Shu o'layotganda aytib olsam bo'ldi ekan, mas ekan akalar. Hatto aytasiz ham Alloh bersa, lekin qabul qilarmikin Alloh? Fir'avn shu kalimani aytgan. Iymon keltirdim degan. Hadislarda keladi, Jabroil alayhissalom shu kalimani aytayotganda og'ziga suv urib turdim deydi. Fir'avnga bo'lgan nafratimdan. Sabab shu kalimani oxirigacha aytib olmasin, aytib olsa Alloh kechirib olmasin degan nafrat bilan suv urib turdim deydi. Aytdi ham, lekin Alloh qabul qildimi? Alloh va'dasi ekan, oradan necha ming yil o'tdi, Fir'avnning jasadi muzeyda turibdi. Nuh alayhissalomning qurgan kemasi bor hozirgi kunda. Mana shu videofilmlar bor ekan. Turkiyaning tog'ida turadi bu kema. Ana shu bir tijorat bilan shu yurtlarga boradigan odamlar bo'lsa, bu surishtirib ko'rasizlar. Kemaning sifati. Nuh deydi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, kemani Bog'dod tog'i ustida yasadi. Kema tutgandan keyin to'fon sodir bo'ldi. Kemaning uzunligi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bobom Nuh zirosida, chig'anoq o'lchovida 300 ziro edi. Endi Nuh alayhissalom mana shu 60 metr, 50 metrga odam tasavvur qilganimizda taxminan 1 kilometrdan oshiqroq bo'lgan kemaning uzunligi. Yog'och kemaning uzunligi akalar. Eni 50 ziro, uzunligi 30 ziro deydi. Kema 3 tabaqadan iborat edi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ta'riflab turdi. Kemaning usti xuddi to'p singari yopiq bo'lgan, chunki osmondan suv tushishligi bor edi. Shuning uchun Alloh taolo o'rgatdi bu kemani, akalar proyektini kim o'rgatdi? Alloh o'rgatdi. Kim ustasi bo'lib turdi bu Nuh alayhissalomda? Jabroil alayhissalom. Har bitta tabaqasini alohida eshigi bor edi. Bu kema hozirgi kunda mavjud. Va laqad taraknaha ayatan fahal min muddakir. Ana shu kemani sizlarga mo'jiza qilib qoldirib qo'ydim. Kema bor hozir. Fikr yuritadigan bormi deb Alloh so'rayapti. Hozirgi mana shu o'tgan 20-asrda olimlar mana shu kemani topishgan. Yuqorida zikr qilingan sifatlarga ko'ra payg'ambarimiz haq payg'ambarlik ko'ringki, payg'ambarimiz aytgandek sifatlar bilan shu kema. To'fon sodir bo'ldi. Alloh taolo to'fon boshlanishidan avval Nuh alayhissalomga bir alomat ko'rsatishligini aytdi. Ya'ni Nuh ana shu alomatni ko'rgan paytingizda barcha mo'minlarni va hayvonlardan, yer yuzida yashaydigan hayvonlardan bir juftini kemaga olib chiqing deb buyurdi. Alomat shu ediki, tanurdan suv chiqish kerak edi. Tanur degani ba'zi ulamolar bu yerdan otilib chiqadigan suv deb nazar tutgan ekan, lekin rivoyatda rojihrog'i bu ana shu biz non yopadigan tandir. Tandir o'tda joy, u yerda suv bo'lmaydi. Lekin Alloh taolo alomat qilib tandirdan suv chiqib qoladi dedi. Kemani tutkizib qo'ygan, ana shu alomatni kutib kunlarda birda Nuh alayhissalom ana shu tandirga borib qarasa, tandirda suv paydo bo'lib qolgan bo'ladi. Endi o'sha paytgacha iymon keltirmaganlarning holiga voy bo'lsin. Chunki ana shu oxirgi lahzalari, oxirgi soatlari hayotida yashayotgan ekan. Hatta iza jaa amruna va farat tanur qul nahmil fiha min kulli zawjayn ithnayn wa ahlak illa man sabaqa alayhi al-qawl wa man aman wa ma amana ma'ahu illa qalil. Qachoniki bizni buyrug'imiz kelgan paytda va tanurdan suv chiqqan paytda aytdik, har bitta hayvondan bir juftdan oling, oilangizni oling va iymon keltirganlarni oling. U kishiga iymon keltirganlarning soni juda ozchilik edi deydi. Aytyapmiz, 10 kishi deyilar ekan, eng ko'p rivoyat 80 kishi deyilar ekan. 80 kishi bo'lganda ham akalar, 100 yiliga 10 ta odam iymon keltirganda nechta odam bo'lishi kerak edi? Lekin Alloh yaxshi ko'rgan bandalarga berar ekan iymon. Nuh alayhissalom ana shu alomatni ko'rganda mo'minlarni yig'dida kemaga olib bordi. Endi nima muammo qolyapti bu yerda? Hayvonlar yig'ib kelish kerak. Qayoqdan qaysi hayvonni istaveradi bir juft alomat kelib qoldi. Kemani oldiga mo'minlar yig'ib borganda subhanalloh, yer yuzida mavjud bo'lgan hayvonlardan hammasidan bir juftdan turardi. Go'yoki Nuh alayhissalom chiqishlikka ruxsat so'ragandek. Ana shu kiyik yo'lbarsi oldida turardi. O'sha tog'ning oldida tulki turardi, lekin bir-biriga tegishmas edi. Bularni kim jamladi? Alloh jamladi. Nuh alayhissalom hayvonlarni joylashtirdi va odamlarni joylashtirdi. Shunda Alloh taolo tomonidan buyruq keldi. Fafatahna abwabas samai bima'in munhamir. Osmondan yomg'ir yog'di demayapti Alloh. Osmon eshiklarini ochib yubordi deydi. U tomchilar yog'madi, eshikni ochib yuborganda suv qanaqa tushadi ichkariga? Mana shunday suratda suv tushdi. Va fajjarnal arda uyuna faltaqal ma'u ala amrin qad qudir. Va yerda buloqlar bilan portlatdik deydi. Yerdan otilib chiqdi buloqlar. Bunaqa pilpillab chiqmadi, otilib chiqdi. Va osmondan tushgan suv, yerdan chiqqan suv Alloh taqdir qilgan joyda uchrashdi. وَلَقَدْ نَادَانَا نُوحٌ فَلَنِعْمَ الْمُجِيبُونَ وَنَجَّيْنَاهُ وَأَهْلَهُ مِنَ الْكَرْبِ الْعَظِيمِ وَجَعَلْنَا ذُرِّيَّتَهُ هُمُ الْبَاقِينَ وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ سَلَامٌ عَلَى نُوحٍ فِي الْعَالَمِينَ. Inna kazalika najzil muhsinin innahu min ibadina al-mu'minin thumma aghraqna al-akhirin. Darhaqiqat Nuh bizga duo qildi, mana qadar chiroyli ijobat bo'ldi. Biz uni va oilasini buyuk bir azobdan, mashaqqatdan saqlab qoldik va Nuhning zurriyotini davomiy yashaydiganlardan qildik. Kemada chiqqanlarda faqat Nuh alayhissalomning o'g'illari ko'payishgan ekan. Qolganlarda Alloh taolo 80 tadan deydigan bo'lsak, 80 ta Nuh alayhissalomning boladan qolganlari birortasi tug'ib ko'paymagan ekan. Shuning uchun Odam alayhissalomdan keyingi ikkinchi odam kim deyiladi? Nuh alayhissalom deyiladi. Ikkinchi odam deyiladi. Alloh taolo mana suvni sifatlab aytadi Qur'onda, boshqa oyatlarda inna lamma tag'alna wa hamalnakum fil jariya. Albatta suv haddidan oshgan paytda sizlardan ana shu joriy kemada ko'tardik. Linaj'alaha lakum tadhkiratan wa ta'iyaha uzunun wa'iya. Suv haddan tashqari ziyoda bo'ldi. Mana rivoyatda keladi, yer yuzidagi eng baland tog' cho'qqisidan 15 metr ko'tarilgan. Yana shu 6600 metrmidi? O'shundan 15 metr ko'tarildi. Ya'ni bu dan shuni tushunsak bo'ladiki, yer yuzida yer jonivorlardan birortasi tirik qolgan emas. Tafsirlarda keladi, ana shu suv haddan oshib ziyodalashib kelgan paytda odamlar toqqa qarab qochadi. Toqqa qarab qochganda suv ko'tarilib kelaveradi. Ayollar emizikli bolalarni qo'lida ko'tarib turadi mana shunday qilib. Suv bo'g'ziga kelganda ana shu ko'tarib turgan bolasini oyog'ini tashlab chiqishgan ekan. Jon saqlashlik uchun. Lekin fala tuqatibni fil ladina zalamu innahum mughraqun dedi Alloh. Zolim bo'lgan kimsalar haqida xitob qilmang menga, ular hammasi cho'kib ketadi dedi. Ana shu yaxshi ko'rgan bolasini oyog'ini tashlab qo'yib chiqqan ekanki, shoyat suv to'xtab qolsa, ana shu tumshug'im suv ustida qolib qolsa degan umid bilan. Va hiya tajri bihim fil mawji kal jibal. Hud surasi Alloh aytadi, bu kema tog'dek mavj, tog'dek to'lqinlarning o'rtasida suzib yuradi deydi. Suvda aytdik mana, kemani ustini yopiqligini. Har qancha suv bo'lsin, cho'kmaydigan qilib yasalgan edi. Fa idza stawayta anta va man ma'aka fil ala al-fulki faqul alhamdulillahi alladhi najjana min al-qawmi adh-dhalimin. Ey Nuh, siz va siz bilan birga bo'lgan kishilar kemaga chiqqaningizda aytinglar, bizlarni zolim bo'lgan qavmdan qutqargan Allohga hamd va sano bo'lsin. Ya'ni kim saqladi ularni bu qavmdan? Alloh saqladi. O'zlari hech narsa qila olmasdi. Demak, mo'minlar o'zini puliga, o'zini quvvatiga emas, Robbisiga bo'lgan tavakkuliga, Robbisiga bo'lgan iymoniga suyanish kerak. Chunki bundan oshiqroq mo'minning quroli bo'lmaydi. Iymon bo'ladi musulmonning asosiy quvvati. Va qul robbi anzilni munzalan mubarakan anta khayrul munzilin. Mashhur duo. Va ayting ey Nuh, Parvardigoro, albatta bizlarni muborak bo'lgan manzilga tushirgin, albatta sen tushiruvchilarning eng yaxshisisan. Alloh taolo Nuh alayhissalomni oilasini saqlab qolishlikni Nuh alayhissalomga va'da bergan edi. Mana aytdik, Nuh alayhissalomni oilasini Alloh saqlashligini va'da bergan edi. Lekin ana shu o'g'illardan bittasi kofir o'g'li bor edi, kemaga chiqmagan edi. Shunda Nuh alayhissalom o'g'liga nido qiladi. Va nada Nuh ibna va kana fi ma'zani ya bunayya irkab ma'ana va la takun minal kafirin. Ey Nuh, biz bilan kemaga chiqqin, kofirlar bilan birga bo'lmagin dedi. Bolasi aytdi, qala sa'awi ila jabalin ya'simuni minal ma. Toqqa chiqib olaman dedi. Suvdan meni saqlab qoladi dedi. Allohning balosi kelgan bo'lsa, bizni har qancha tanishimiz bo'lsin, har qancha pulimiz bo'lsin, har qancha quvvatimiz bo'lsin, buni oldida hech narsa emas. Alloh tomonidan balo kelsa, rivoyatlarda Ibrohim alayhissalom zamonida yashagan Namrud degan podshohni burniga bitta pasha kirib ketgan ekan. Shu o'ldirgan ekan uni. Ya'ni o'zini zamonida mutlaq podshosi katta bo'lgan ekan. Namrud, Zulqarnayn, Fir'avn va Buxtun-Nasr degan odam bo'lgan ekan tarix. Shu to'rtta odam o'zini zamonida yashagan odamlarni mutlaq o'zini qo'l ostiga birlashtirgan ekan, mutlaq podsho bo'lgan. Shundan bittasi Namrudni osmonga nayzotgan deyiladi, Ibrohim Robbisini o'ldiraman deb. Shunaqa da'voda bo'lgan, ilohlikni da'vosida bo'lgan podshohni burniga bitta pasha chivin kirib o'ldirib qo'ydi. Ya'ni akalar, bizni yegan oshimizni bir dona guruchi biz uchun balo bo'lishi mumkin. Yoki bir qo'plam ichayotgan, jonimizga rohat bag'ishlayotgan choyimiz bizga zahar bo'lishi mumkin. Mana shu shuni to'sib qo'ysa pishdi odam. O'shuning uchun inson o'zini kimligini tanisa, Robbisini taniydi. Shunaqa bir ojiz, zaif, notavon bandalarimiz. Alloh taolo bizga berdi shuni o'zining kalomini. Qala la asima al-yawma min amrillah illa man rahim. Nuh alayhissalom aytdi, Allohning balosidan Alloh saqlagan odamlardan tashqari hech qaysi saqlana olmaydi dedi. Shuni gaplashib turganda va hala baynahuma mawju baynahuma al-mawj fakana min al-murah. Shunda katta bir to'lqin keldida yuvib ketdi. Alloh taolo Nuh alayhissalomga farzandlarini, oilasini saqlab qolishni nima qilgan edi? Shunda istifso qildi. So'radi Robbisidan. ونادى نوح ربه فقال ربي إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. Parvardigori, o'g'lim meni oilamdan edi. U meni o'g'lim edi. Sen oilamni saqlab beraman degan eding. Seni va'dang haq edi. Hikmat egasi o'zingsan dedi. Ya'ni nimaga cho'kib ketdi demayapti. E'tibor beringlar. Alloh taolo Nuh alayhissalomni mana shu o'g'lini keyingi yashaydigan insonlarga bir ibrat qildi. Innahu amalun g'ayru solih. U solih amal emas dedi. Ya'ni solih amalni qilmadi, gunoh amalni qildi demayapti. U bolani o'zi solih amal emas deyapti. Ya'ni inson ibodat qilmasa, Alloh tomonga intilmaydigan bo'lsa, u solih amal qilmadimi, o'sha odam solih amal bo'lib qolar ekan. Va la tasalni ma laysa laka bihi ilm. Sizda ilm bo'lmagan narsa haqida mendan so'ramang dedi. Inni a'iduka an takuna minal jahilin. Johillardan bo'lishingdan o'zingdan panoh so'rayman dedi. Nuh shu o'rinda o'g'li haqida so'radi, tavba qildi. Lekin boshqa hech qachon osiy bo'lmadi. Demak, ota bilan bola o'rtasidagi aloqa uziladi agar e'tiqod o'rtasida e'tiqod bo'ladigan bo'lsa o'rtada farq. Bir bolasi kofirlikni tanlagan bo'lsa, otasi musulmon bo'ladigan bo'lsa, bu aloqa uziladi. Endi ming xil millat elat egasi bo'lib turib, la ilaha illalloh degan kalimani aytgan bo'lsa, ota boladan ko'ra, kofir ota boladan ko'ra yaqinroq bo'ladi. Hajga borgan birodarlarimiz bu narsani ko'rgansizlar. Yon boshida qop-qora neger, motamada bir yevropalik, mada bir turk, ming xil odam, lekin la ilaha illalloh deganligi uchun u sizni qalbingizga yaqin turadi. Shunday emasmi? Demak, aqida aloqasi qondoshlik aloqasidan ustun turadi. Agar qondoshlik aloqasi biri u yoqda, biri bu yoqda tanlaydigan bo'lsa. Dunyo suv ostida qoldi. Hayvonlar, odamlar barchasi halok bo'ldi. Faqat suv hayvonlarga tirik qoldi.